Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Suti ko'p bo'lsin, bolasini ovoz bo'lsin deganlarga ikkita, bitta ena bola, bitta bo'g'oz sigir. Bolasi novvoz. Uchinchi bolasi novvoz. Akalar, 10 ta 12 ta suti bor. 10 litr, 12 litr suti bor. Yana baqishlarga qarab beraveradi, xudo xohlasa. Bakni qaranglar. Hamma yo'g'i joyida, yemog'i, ichmog'i, sog'ligi, hamma yo'g'i garantiyasi bor. Puli 27 million 800 ming so'm, ozroq xayri bor dastavkalari bilan. Endi ikkinchi sigirimiz akalar, uchinchisiga xudo xohlasa 8-oyga o'tgan bo'g'oz. Tas. 8-oyga o'tgan bo'g'oz. Yem ichishi hamma yo'q joyida, bo'y basti ham baland qilmiş. Yaxshimisiz, sog' yaxshimi? Bunisini puli akalar 23,5 million so'm, ozroq kamini qilib dastavkalarni qilib beramiz. Ekranga nomer qo'yib qo'yamiz, kimga qaysi biri yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Kamini dastavkasini qilib beramiz. Andijon viloyati Marhamat tumanidan akalar adresimiz.